Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari, Uzmaster kanali obunachilari. Biza Toshkent rayoni Kelesdamiz. Hurmatli obunachilar, bugun 7 iyun, haftani shanba kuni bizada sotiladigan to'rt bosh simental g'unajinimiz bor, hurmatli obunachilar. Videoni tomosha qilishdan oldin bitta like bilan подписаться tugmachasini bosib, kanalimizga a'zo bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Shunda kiritib borayotgan videolarimiz sizlarga birinchidan bo'lib yetib boradi, hurmatli obunachilar. Mana, hurmatli obunachilar, bunaqa kattasi ham bor, bo'yi 1,27. Eng kichkinasi 1,20 lik, hurmatli obunachilar, orqa yoqdan dumini tepasigacha 1,20, eng kattasi 1,27 lik, hurmatli obunachilar. Mana jonivorlar, juda chiroyli narsalar. Bittamiz mana shu ovqatdan qoqilgan ekan, shu 1000 ta, 2000 ta, 2000 ta mol ichida ozgina ovqatdan qoqilib yurgan ekan, hurmatli obunachilar, lekin yeb icharlari, tani joni sog'ligiga 100% garantiya. Kelib ko'rib, yedishtisini sinab olishinglar mumkin, hurmatli obunachilar. 100% toza qonli simental xonajinlar. Mana jonivorlar bir biridan go'zal. Mana eng kattasi narigisi, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, pullari ham o'ta yengil narxlarda bo'ladi, hurmatli obunachilar. Mana, hurmatli obunachilar, отдельно ko'rsatganda, mana jonivor, juda bir chiroyli narsalar, hurmatli obunachilar. Olib boqaman degan akalarimiz bo'lsa, katta katta narsalar. Eng kichkinasini bo'yi 1,20 lik, eng kattasiniki 1,27. Mana shohligimizniki 1,27, hurmatli obunachilar. Mana shularniki 1,23, 1,20, ikkitasiniki 1,20 lik, bitta mana buniki 1,23, bittasiniki 1,27. Mana shunaqa toza qonli simentaldan boqaman degan akalarimiz bo'lsa, urg'ochlardan, xudo xohlasa, kelajakda yaxshi sigir qilib olaman degan akalarimiz aloqaga chiqasizlar. Hammasini yedishchisi zo'r, tani joni sog', bemalol kelib ko'rib, yedishchisini sinab olishinglar mumkin. Manzilimizda Toshkent rayoni Kelesda. Telefon nomerimiz 97 kodi bilan 141 94 19. Yana описание da qoldirib o'tamiz. Mana hammasini korobkasi zo'r, hurmatli obunachilar. Bitta mashina misol ovqatda qoqilgan ekan, lekin yedishtlari juda bir go'zal. Hurmatli obunachilar, juda bir zo'r yedishtlari. Mana, hurmatli obunachilar, mollarimizni. Xudo xohlasa, yedishtlari zo'r, ostilari ham zo'r narsalar mana. Hurmatli obunachilar, ostilarini qaranglar, hammasi oq so'ska jonivor. Mana mollarimiz juda chiroyli narsalar. Huy! Mana kattamiz alohida. Shoxi bor nimasi, g'unajinga shoxi ham yarashib turadi. Ha, uzunligini qaranglar. O'ziga, hurmatli obunachilar, bir o'ziga, mana shu kattamizni o'ziga 25,5 million so'm pul so'rayapmiz. Kami bor, kelishamiz. Bir joyda bo'lsa, hurmatli obunachilar, bir joyda to'rttalasiga bir joyda, hurmatli obunachilar, 90 million pul so'ralyapti. Kami bor, kelishamiz. Katta katta narsalar, hurmatli obunachilar, videoda qanaqa ko'rinyapti bilmayman. Katta katta narsalar. O'sha eng kichkinasini bo'yi 1,20 lik, eng kattamizniki 1,27 lik. Mana bunimizniki 1,23, hurmatli obunachilar, hammasi zo'r. Bitta mashinamizda aybi ovqatda sal qoqilgan, lekin yedishtilari zo'r, hurmatli obunachilar. Molni to'rttalasini bir joyga olaman degan akalarimizga 90 million so'm, kami bor, kelishamiz, hurmatli obunachilar. Mana, hurmatli obunachilar, to'rttalasiga 90 million so'm pul so'ralyapti. Kami bor, kelishamiz. Aloqaga chiqasizlar, kattani qaranglar. Mana hammasi bir-biridan go'zal, hurmatli obunachilar. Mana bizni to'qol variantidan olib boqaman degan akalarimizga, kelajakda yaxshi sigir qilaman degan akalarimizga bir joyda 90 million so'm, kami bor, kelishamiz, hurmatli obunachilar. Quyi sug'iga 25 milliondan ham aylanmayotgan ekan. Bitta kattamizga o'sha 25,5 million. Bu yoq to'rttasini ichida bo'lgani uchun narxi ham yengil bo'lib ketyapti, uni ham hisob kitob qilinsa. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqasizlar. Manzilimizda Toshkent rayoni Kelesda. Telefon nomerimiz 97 kodi bilan 141 94 19. Xudo xohlasa, hammasi yedishtisi zo'r, garantiya yedishtilariga kelib bemalol ko'rib, sinab, tekshirib olishinglar mumkin. Bu yog'i Samarqand, bu yog'i vodiy bo'ylab доставка lar ichida qilib beramiz. To'rttasini bir joyga olgan odamga xudo xohlasa chiroyli qilib kelishtirib qilib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Sog' va salomat bo'linglar.